Hammaga salom, bugun sizlar bilan oldingi videomizda KiwiX programmasidan qanaqa pul ishlash mumkinligini ko'rsatdim. Ko'pchilik savol beryapti menga. Registratsiya qila olmayapman. 2048 qilishni umuman iloji yo'q. Bu lahatron narsa deb. Bu lahatron emas. Hozir men sizlarga hammasini iloji borligini ko'rsataman. Registratsiya qilish, bu o'yinni qanaqa uslubda o'ynash kerak, barchasini bir tartibda ko'rsataman. Buning uchun bizga Play Market kerak bo'ladi. Play Market Market dasturidan tortib ko'rsataman. Mana. Yozamiz. Xo'p. KiwiX deb yozaman. KiwiX mana. Mana birinchida chiqib keldi. Xo'p. Internetni yoqib qo'yamiz tortish uchun. Xo'p, mana birinchida turganini bosamiz. Mana chiqdi KiwiX. Ustanovkani bosamiz. Mana ustanovka boshlandi. Hozir qanaqa registratsiya qilish kerakligini ham ko'rsataman. Открыть qilamiz. Разрешить. Номер телефона пароль деген жойга yozmaysizlar. Birinchi kirganingizda mana pastda registruyteys deyapti. Shu joyini bosamiz mana. Xo'p, hozir reklama ko'rib olamiz. Reklama ko'rgandan keyin burchakda X chiqadi, shuni bosib o'tkazib yuboramiz. Mana endi telefon nomerimizni plyussiz yozamiz. Ya'ni qanday qilib mana 8 9 99lik masalan, men nomerim shunaqa 99lik. Shu nomerni kiritasizlar, keyin Google'da elektronni pochtalar bo'lsa, mana elektronni pochta va parolni yozamiz. Bu yerda vedite referalni kod deyapti, uni yozish shart emas. Elektronni pochta parolni yozasizlar, registrirovatsiyani bossanglar, o'zi chiqadi keyingi oynaga. Tushunarlimi? Xo'p, biz ortga qaytamiz, chunki men registratsiya qilib bo'lganman. Mana nomer telefonni bossam o'zi chiqadi menda. Mana kiramiz, waitingni bosib kirdik. Mana shu tariqa kiramiz, mana. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, birinchi videoyimda qanaqa qanchadir sent bor edi, 4 sentmi adashmasam bor edi mana. Men bu o'yinni ozgina o'ynab ko'rdim, mana 2 dollar pul yig'dim. Ko'pchilik so'rayapti mendan, pul yechib bo'lmayapti deb. Do'stlar, bu o'yinning sharti bor. Shartini hozir ko'rsataman sizlarga. Pul yechish uchun mana bu yerda aytyapti bizga. Qaranglar, minimum 10 dollar bo'lish kerak, tushunarlimi? Menda 2 dollar bor, hali yechib bo'lmaydi. Minimum 10 dollar bo'lganda mana Payer prilojeniyasi orqali mana Payer nomerni kiritasizlar. Qanaqa kirgizish kerak, hammasini ko'rsatib qo'ygan. Tushunarlimi? Shuni kirgizib, bemalol Payerga tashlashingiz mumkin. Payerda keyin Bitcoin sotib olasizlarmi, plastik ichasizlarmi, u sizlarning ishingizlar. Xo'p. Endi 2048 o'yinini mana registratsiya qilishni ko'rdik. Endi 2048 o'yinini qanday o'ynash kerakligi, taktika, sxema hammasini bir tartibda ko'rsatib o'taman mana. Xo'p, mana men bugun bir marta o'ynadim, yana 2 urinishim bor. Bir kunda 3 urinish beradi. Mana kiramiz. Mana boshladik o'yinni. Xo'p. Bitta siri bor bu o'yinda. Mana eng katta soniylar mana burchakdan chiqmasligi kerak. Masalan, men 16-ni shu yerga yig'dim, eng katta sonni shu burchakdan chiqarmayman. Ya'ni tepaga ko'tarmaymanda, tushunarlimi? Mana hammasini bir tartibda yig'am. 16-dan keyin mana 8 ni yig'dim. Undan keyin mana 4 ni yig'dim. Endi 2 ni mana endi bu tariqa qarab yig'aman mana 32 bo'ldi. Xo'p, shu tariqa mana yig'iladi. Eng katta son burchakdan chiqarilmaydi. 2-ni tushishini kutib mana. Mana shunaqa holga kelib qolganda bitta bu tarafga olib joyiga qo'yib qo'yamiz mana. 32 yana joyida turibdi. Mana 8, 16, mana 16 ga 16, 32 mana burchakdagi katta son hech qayerga ketmasligi kerak. Tushunarli? Mana ozgina o'ynadik, mana katta sonimiz hali ham joyida turibdi, 256, keyin 128, 64, 32 shu tartibda yig'amiz. Endi 32 ni tepasiga, 4 turgan joyiga 16 ni yig'ishim kerak. Davom etamiz. Mana shu ko'rinishga keldi o'yinimiz, mana 512 qildik. Eng katta sonni 128, 64, 32, 16 va 8 gacha yig'dik. Endi 8 ni bu tarafiga biz 4 ni yig'amiz. Mana joyiga 2 tiqilib qoldi, endi buni 16 qilib olishimiz kerakda, 16 ga qo'shish uchun mana hozir ko'rsataman. 16 qilishda ham umuman muammo emas, mana 16 qildik, mana 16 ga 16 32 bo'ldi. Bitta pastga qo'shamiz, mana 64 128 mana 250 bo'ldi. Endi 256 ni bu tarafiga 128 ni yig'ishim kerak. Mana 8 qildim, endi 16 qildim mana. 16 ga 16 qo'shib mana 32 qilamiz. Mana 2, 4, mana 8 qildim. Kattaroq son qolamizda. 8 ga 8, mana 16. Mana 4 turgan joyga endi 16 yig'ishim kerak. Sababi 16 ga 16 ni qo'shishim kerakda. Kichkina son turib.
tartibda yig'ladim. Endi 32 ning tepasiga men 16 yig'aman. 16 yig'dim. 16 dan keyin 8 yig'ishim kerak. Mana tartibi shunaqa. Bunaqa tartibda o'ynamasanglar hech qachon yig'a olmaysizlar. Yana bitta ma'lumotni aytib o'tmoqchiman. Birta blogger obzor qildi. Umuman aytganda kulgili. Bu 2048'dagi eng minimalka 2048 o'zini ham umuman yig'ishda iloji yo'q debdi-da. Qanday unaqa video chiqarish mumkin tushunmayman-da. Shuncha odam qilib, shuncha odam yig'ib yotibdi shu narsani pul ishlab, buni iloji yo'q dedi. Lahatron deganlar, lahatron deb qolib ketaveradi. Pul ishlaganlar, eplaganlar ishlab yotibdi. Ko'rsataman hozir yana. Mana xudo xolasa 1024 ham qildik. Yana bir marta 1024 qilsam 2048 bo'ladi. Ya'ni bizga pul to'lashni boshlaydi. Davom etamiz. Mana xullas 1024 burchakda eng katta sonimiz turibdi. 512 256 128 ni ustiga men 128 ni yig'dim mana. Endi bir tarzda qo'shib chiqaman mana 2048 chiqadi qaranglar. Mana 512 1024 mana 2048. Mana zagruzkasi ham bo'ldi. Bizga uje 2 sent pul to'ladi. 2048 ni yig'ish umuman muammo emas do'stlar. Lahatron emas. Hozir ko'ramiz 2 sent bizga pul to'lab bergan. Yana bitta narsani eslatib o'taman. Hop, bu o'yinni mana obzorini ham ko'rsatdik. Qanaqa taktikada o'ynash kerak, hammasi registratsiyasini ham ko'rsatdik. Kanalimizda yangilar bo'ladigan bo'lsa, obuna bo'lib qo'yamiz do'stlar. Agar shu videomiz, bizni videomiz agar 500 ta like yig'adigan bo'lsa, Payerdan yoki Kiwi kashalyokmi farqi yo'q. Qanaqa bo'yish mumkin? Qanaqa Bitcoin sotib olsa bo'ladi? Pulni qanaqa yana davomiy ko'paytirish mumkin? Hammasini yo'l yo'rig'ini ko'rsatamiz. Gapimga. Faqat sizlardan bitta poddershka like'ni bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yamiz. Mana o'yin tartibini ham ko'rsatib o'tdim do'stlar. Hech qanaqa pul to'lanmaydi degan narsa yo'q. Prosta bu matematik hisob-kitob, ya'ni nima deydi, galavalomkada bosh xotirma. Shuning bu prilojeniyada kerak bo'lsa kuniga $50 ham yetib bemalol pul ishlasanglar bo'ladigan prilojeniya. Tavsiya qilaman shu prilojeniyani. Realni summa to'laydi-da. Xo'p, endi ozgina xato qilib mana chiqib ketamiz. Hozir pullarni ham ko'rsatib ketaman sizlarga mana. Mana 2048 yig'sanglar eng minimum to'lanadigan summa 2048 qilsanglar to'lanadi 2 sent. 4096 ga mana 4 sent. 8000 yig'sanglar mana 80 sent. 16000 qilsanglar uje realni summa to'lashni boshlaydi $5. 32000 qilsanglar $50, 65000 ga mana $500. Pожалуйста. 65000 oxirgisi hisoblab chiqdim. 65000 ni ham yig'ish mumkin ekan. Faqat 65000 mana oxirgisidan ko'paytirish mumkin emas. Tushunarli? $500gacha pul ishlasanglar bo'ladi bemalol. Mana Payerdan yig'sanglar bo'ladi qachonki minimum summasini yig'sanglar. Tushunarli? Bemalol yig'ishinglar mumkin mana pulni ham to'lab beradi. Men balansimda mana $2.21 boshqa $0.22 bo'ldi. $10 qilaman. Mana shu videom 500 ta like yig'adigan bo'lsa, qanaqa bo'yish kerak? Bitcoin qanaqa sotib olsanglar bo'ladi? Pulni qanaqa ko'paytirsanglar bo'ladi? Agar Bitcoin kerak emas bo'lsa, plastik kartalarga Payer orqali qanaqa bo'yish mumkin? Hammasini video obzor qilib chiqaraman do'stlar. Hammaga omad, xullas soqqani bosinglar.